ŞH profilidan savol beryaptilar. Boshida bitta yulduzcha, oxirida ham bitta yulduzcha bor ekan. Shu savoldan keyin bu yoqdagi savollarga o'tamiz. İnşallah. Savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam musulmon bandaning tushiga qanaqa ko'rinishda kirishlari bayon etilganmi? Masalan, tushda ko'rib turgan odamni payg'ambarimiz deb tasvirlasa, tushida payg'ambarimizni ko'rgan bo'ladimi? Oldindan rahmat debdilar. To'g'ri savol shu, ko'pchilikda biroz sayozroq, sathiyroq mavzu tushuncha shakllanib qolgan. Tushida oppoq soqollik, sallalik odamni ko'rsa, payg'ambarimizni ko'rdim deyish to'g'ri emas. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning chizilgan suratlari bizga yetib kelmagan bo'lsa-da, lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qanday shaklda bo'lgan zotlari Shamoil Muhammadiyya bilan kelgan bizga. Asarlarda, hadis to'plamlarda kelgan. Imom Termiziyni alohida Shamoil Muhammadiyya degan kitoblari bor. Aynan Rasulullohning siyratlariga tegishli hadislarni to'plaganlar. Qoshlari qandoq bo'lgan, ko'zlari qanday bo'lgan, yuzlari qanday rangda bo'lgan, sochlari qanday bo'lgan, bo'ylari qanday bo'lgan, soqollari qay darajada bo'lgan, quloqlari qanday bo'lgan, hammasi batafsil ta'riflangan. Juda ko'rkam inson bo'lganlar. Bo'ylarini ko'rgan odam ham bu pakana odam demagan, qaragan odam o'ta nochoq odam ham demagan. Ham mutadil inson bo'lganlar. Juda chiroyli bo'lganlar. Hazrati Abu Bakr Siddiq bo'lsalar kerak, bir kuni 14 kunlik oyga tikildim. Oldimda Rasululloh bor edilar. Rasulullohga tikildim. 14 kunlik oyga tikildim. Rasulullohga tikildim. 14 kunlik oyga tikildim. Qarasam Rasululloh chiroyli ekanlar deganlar. Shunaqa darajada bo'lganlar. Mana shu siyratlarni o'qish kerak. O'sha siyratlarda tasvirlangan zot tushda ko'rilsa, Rasulullohni ko'rgan bo'lasiz. Oppoq soqolli bo'lmaganlar payg'ambar alayhissalom. Sochlari ham oppoq bo'lmagan. Qop-qora sochli bo'lganlar, ya'ni qoraki orasida juda kam miqdorda oq bo'lgan. Ozgina oq oralagan. O'sha sochlariga oq oralashligi to'g'risida ham hadis bor. Shayyabatni Hud deganlar. Hud surasi meni sochim oqartirdi deganlar. Demak, o'sha ko'rinish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Shamoil Muhammadiyada kelgan siyratlarini tushda ko'rsangiz, Rasulullohni ko'rgan bo'lasiz. Mana shuni yaxshi anglash kerak. Uning uchun nima qilish kerak? Rasulullohning siyratlarini o'qishimiz kerak bo'ladi.